Kim chaqiryapti mani yana? Yo'ma-yo'q. Hozir chiqyapman. Hozir hammaga salom, sizlar bilan man Kompot. Xo'p, ya politsiyachilar. Och eshikni sen. Hozir. Xizmat politsiyachi. Kompot qarasanlar bilan voy jintilaringni biza qamoqqa olishimiz kerak. Yo'ma-yo'q, nimaga bizani qamoqqa olishinglar kerak? Kim huquq berdi sizlarga? Bizani boshlig'imiz aytdi. Короче, qamab qo'yishi kerak sizlarni. Bizani nima ish qildik sizlar qamab qo'yasizlar bizani? Bilmayman mana boshlig'imiz aytdi. O'sha uchun biza bajaryapmiz. Ну, bilmadim mana. Ay, palakat, yana nima bo'ldi ekan? O'sha joyga borganingda bilib olasan, Kompot. Tezroq bo'l, yigitlar ham kutib qolishdi seni. A, bo'ldi. Yo'ma-yo'q, jittillarni qaranglar. Давай, давай, Kompot. Tezroq kiringlar mashinaga, sizlarni qamoqxonaga olib borishimiz kerak. Sababini aytishingiz kerak edi-da, janob politsiyachi. O'shanda bilib olasan sababini, Kompot. Ko'p qolmay tezroq mashinaga chiq, tezroq bo'l. Bo'ldi, janob politsiyachi, bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, obunachilar, bizani qamashyapti. Qanaqasiga behudaga qamashyapti obunachilar? Bilmadim obunachilar, o'sha yerda bilib olasan deyapti-yu. Da. Tezroq bo'l, valdiramay, Kompot. Asabimni bozyapsan. Tez bo'l. Okey, janob politsiyachi, okey. Xo'p, unda mana shu yergami? Да, tez bo'l, imillama. Jitel, nima qilyapmiz? Vini qo'rqyapman. Tez bo'l deyapman man senga. Yo'ma-yo'q, urmang, o'zim boraman, janob politsiyachi. Tez bo'l, Kompot, tez bo'l. Xo'p, bo'ldi. Qayerga kirishim kerak? Mana shu yerga qamoqxonaga kirasan, to'g'ringdagi. Aha, yaxshi. Kallangizga oyog'im sani. Butun umr qamab qo'yaman shu yerda sani endi. Chiqarmayman. Ha ha ha. Tushunmadim, man siz ustingizdan arz beraman, janob politsiyachi. Hali ko'ramiz qanaqa bo'lishini oxiri. Qarab turing, janob politsiyachi, mana videoga olyapman, obunachilarim kuzatyapti, kanalimga qo'yaman va sizning ustingizdan obunachilarim arz qiladi va siz ishdan haydalasiz, janob politsiyachi. Ko'ramiz, Kompot kim yutib chiqar ekan. Mayli, qarab turing, lekin janob politsiyachi yaxshi ish qilmadingiz lekin. Qarab turing, mayli ko'ramiz, lekin qayta dunyo, lekin qarab turing. Menga farqi yo'q, Kompot. Hech kim eshitmaydi seni bu yerdan. Yo'qma-yo'q. Obunachilar, nima bo'lyapti? Bizani to'g'ridan-to'g'ri qishlog'imizdan o'g'li, bizani to'g'ridan-to'g'ri qishlog'imizdan qamab olishdi, ya'ni qamoqxonaga olib kelishdi bizani, qamab qo'yishdi. Qanaqasiga obunachilar, adolatdanmi shu narsa? Biz hech nima qilmadik-yu. Ey, Jital, qalaysan, yaxshimisan ukam, botdim? Kompot nima gap? O'zim boqqan mol tinchmisan? Qanaqa o'zim boqqan mol? Men boqqanman seni. Короче, qanday qochamiz bu yerdan? O'ylash kerak o'shani. Biz o'zi nima qilaylik, apa buvingni? Bilmadim, lekin o'sha militsiyasini apa buvisini, to'g'rimi? Qishlog'i? Да, to'g'ri, 100% ukam. Da, bu yerdan qochishni o'ylashimiz kerak-da, endi nima qilamiz? Bilmadim, Kompot, bir yo'l topishimiz kerak. Sandan zo'r g'oyalar chiqadi-yu, top ukam. Da, mendan zo'r g'oyalar chiqardi, lekin hozir unchalik g'oya kelmayapti-da. Nima qilsam bo'lar ekan qishloqi? Ну да, bilmadim. Bilmadim men ham lekin unchalik. Unda o'tiramiz. Qanaqa o'tiramiz? Bu yerda o'tira olmayman, palakat. Yo'qma-yo'q, mana buni sindirsa, yo'qma-yo'q, sindirsa bo'lar ekan. Yo'qma-yo'q, mana sindiryapman qishloqi. Да, tezki. Yo'qma-yo'q, bu yerda nima bor ekan? Qanaqadir yo'l bor ekan, obunachilar bu yerda. Hozir qishloqqa o'zim boqqan mol. Короче, obunachilar bu yerda, mana bu yerda eski kulba bor ekan, ya'ni uy bor ekan. Ну да, bir narsa qilishib qochishimiz kerak bu yerdan. Qani ko'ramiz, qocha olamanmikan, yo'qmi? Videoni oxirigacha ko'rsanglar bilib olasiz obunachilar. Videoga albatta like bosing, kanalimga obuna bo'lib qo'ying obunachilar. Men bundan albatta xursand bo'laman. Xo'p, qishloqqa kiryapman. Mana shu san joyim bo'lsa agar. Da, Kompot, mana shu yer tezroq kir. Bo'ldi, mana men keldim. Nima qilamiz endi qishloqqa? Bilmadim, Kompot, endi san ham o'ylashing kerak-da biroz. Da, o'ylab olishim kerak. Tak, o'ylash kerak qishloqqa. Bu yerdan qochish uchun nima qilsam bo'ladi qishlog'i? Past gapirishim kerakda, просто hozir militsiyalar ovozimni eshitib qolishadi va bu yerdan bizani qolishtirishmaydi va 2x qo'riq nazoratda bo'ladida. Да, pastroq gapiraver, kompot. Bo'ldi, bo'ldi unda. Xo'p. Короче, birinchi qiladigan ishimiz, qara. Xo'p, hozir reja tuzib olayda qishloqqa. 1 minut. Xo'p. Nima qilsam bo'ladi bu yerda? Redstone. Redstone. Bu yerda. Bu yerda mana bu yer. Yo'q, geniyman-ku qishloqi. Ko'ryapsanmi ukam? What the fuck, kompot, kallaga yo'q. Qanday ochding? O'zim boqqan mol. O, mana qishloqqa chiqib ham oldim. Hozir qishloqlar o'zim boqqan mollar, sizlarni ham chiqaraman. Jim turinglar, xo'pmi? Ana, kompot, tezroq chiqarib yubor, tezroq bo'l. A, bo'ldi, baqirma, apa sani. Yo'q, pastda. Pastda militsiyalar o'tiribdi qo'riqlab. Haliyam mani ko'rishmayapti-da bular. Ko'rishsa bizani quvib, mani quvib kelishardi. Но, pastga tushaman. Так, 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 так. Ну да, pastga tushishim kerak. Zinalar, zinalar, yomon ko'raman shu zinalar. Mana, sekingina, asta sekinlik bilan o'tib olsam, ну да, ishimiz yaxshi bo'lib ketadi, obunachilar. Ну да, qishloqlarni ham keyinchalik qutqaraman. Hozir o'zim chiqib olsam yaxshi bo'lar edi. Mana asta sekinlik bilan, asta sekinlik bilan. O, yaxshi. Yo'q. Mana bu yerda bir narsani ko'rgandek bo'ldim man. G'alatimi ko'rmayapmanman. Yo'qmi, yo'q, obunachilar. Ko'rgandek bo'libdi mani. Lekin o'sha yerga ko'rmadi, yaxshi, obunachilar. Да, hozircha ishimiz yaxshi. Xo'p, bu yerdan chiqib olsak, yo'qmi, yo'q, sekin. Yo'qmi, yo'q, yo'qmi, yo'q, tezroq. Ko'rishmadi deb umid qilaman. Ну да, obunachilar, ko'rishmagan deb umid qilamiz. Hop, bu yerdan ham tezroq, tezroq chiqib olsam, yo'qmi, yo'q, militsiya uxlayapti. Sekin, sekin, sekin. Obunachilar, sekin bajaramiz ishimizni. Xo'p, sekin, sekinlik bilan. Так. O'tib yubormaymiz. Yaxshi. Sekin, sekin. Ana, ana. Ana, obunachilar. Xo'p, mana bu yerda nima bor ekan ko'ramiz. Qani, yaxshi. Yo'q, yo'q, yo'q. Qurol yo'qmi bu yerlarda, obunachilar? Qurol narvon asqotadi. Yo'q, boshqa hech nima yo'q ekan. Ну да. Mayli, ничего. Pastga tushaman. И mana kalitlar. Kalitlarni topdim, obunachilar. Qishloqlarni kaliti, qishloqlarni, ya'ni jitellarni qamab qo'yishganini, qamoqxonasini kalitida bu. Hozir qishloqlarga chiqamanda, sekinlik bilan yordam beraman, obunachilar. Давай, let's go. Sizlar videoga like bosinglar, obunachilar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq chiqinglar, tezroq, tezroq, let's go. Qishlog'imizga ketamiz. Давай, давай, qishloqqa ketdi, tez, tez, tez. Bo'ldi, bo'ldi, kompot, hozir chiqyapman, tezroq bo'lish kerak. Давай, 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 tezroq chiqsan ham. Mana bu yerni ochaman. Itak bu yerga ham narsalarni qo'yib chiqib olaman. Yaxshi. Xo'p, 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 xo'p. Mana bu yerdan qochish kerak birinchi o'rinda. Ну да, bu yerdan qochib bo'lmas ekan. Boshqa yo'l yo'qmi bu yerda? Yo, mana eshik bor ekan, bilanchilar. Yo'q, yo'q. Bitta nima kerak edi hozir menga? Militsiya ko'rmayaptimikan? Yo'q, yo'q, ko'rmayapti. Так, bu yerga narvonni solamiz и chiqamiz bu yerdan. Bu yerda suv bor ekan, kanalizatsiya menimcha. Bu yer kanalizatsiya. Ну да, chiqyapmiz. Sekinlik bilan chiqyapmiz. Ana, what the, yaxshi, obunachilar. Yaxshi, chiqa olaman. Так, так, mana. O, obunachilar, va nihoyat chiqdim. Let's go, baby. Come on, baby. Come on, baby. Aqlimga balli, obunachilar, aqlimga balli. Yo, zo'r ish bo'ldi, lekin obunachilar, chiqib olganim. Xo'p, unda mana bu yerga kiramiz. И mana bu yerdan. Xo'p, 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 hozir bitta ish qilmoqchimiz. Так, bu yerda qishloqlar keladi, ana. Qishloqlar keldinglarmi? Давай. Xo'p, sizlarga obunachilar xayr deb qolaman. Mana biz qamoqxonadan ham chiqdik. Unda hammaga xayr, obunachilar. Sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Keyingi videolarcha ko'rishguncha rahmat hammaga.